وَمِثْلُ الْعِلْمِ لَنْ تَلْقَى خَلِيلًا وَأَهْلُ الْعِلْمِ نِعَمَ الْأَصْفِيَاءُ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. الله سبحانه وتعالى مدد سرب Jami'al Ulum va Hikam kitobini o'qishda davom etamiz. Bugun 28-hadis. Xo'p, Ibn Rajab rahimahulloh taolo aytadilar: "Al-hadisu 28 an Abi Najih al-Irbad ibn Sariyah radhiyallohu anhu qala: Wa'adana Rasulullah sallallohu alayhi wa sallam maw'izatan balighatan maw'izatan wajilat minha al-qulub wa dharafat minha al-uyun. Faqulna ya Rasulullah ka'annaha maw'izatun muwaddi'a. Fa'awsina." قال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد وإنه من يعيش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. خب حديث الترجمة سنتسك Abu Najih Irbaz ibn Sariyah radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, aytadilarki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni bizga bir kuchli bir ma'ruza qildilar. Mau'izatan degani ba'zi rivoyatlarda mau'izatan balig'atan kelgan. Shu qalblarga yetib boradigan ta'sirli bir ma'ruza qildilar. Undan qalblar titrab ketdi va undan ko'zlar yosh oqizdi. Biz aytdikki, ey Rasululloh, xuddi bir vidolashuvchi kishini mau'izasidek ma'ruza qildingiz-ku. Bizga vasiyat qiling dedik. Shunda Rasululloh aytdilarki, sizlarga men vasiyat qilaman Alloh taologa taqvo qilishni va ish boshilaringa quloq solish va itoat qilish. As-sam'u va to'a, bu demak kimga? Ish egalariga. Ularda birinchisi ya'ni ahli ilmlar. Lekin mutlaq aytganda bizga nimalar tushuniladi? Ish egalari degani va ulil amri minkum, o'zlaringdan chiqqan ish egalari. Bular o'sha amirlar, umarolar, xalifadan boshlab bu yog'i qulosidagilar. Va in ta'ammaru alaykum abdun, agar sizlarga bir qul agar amir bo'lsa ham, ya'ni o'zi aslida qulda amir bo'lishi mumkin emas. Amir bo'lish uchun odam hur bo'lish kerak. Lekin bir yo'li bilan masalan chiqib olsa o'sha qul bo'lsa ham, hech amirlikka yaramaydigan odam. O'shanday bo'lsa ham quloq solinglar dedi. Sizlardan kimki agar umri uzoq bo'lib mendan keyin yashasa ko'p ixtiroflar ko'radi deganlar. Ixtiroflarni ko'radi, shohidi bo'ladi. Mana shu paytda ixtirof paytdagi yechimni qarang. Fa alaykum bi sunnati, sizlar meni sunnatimni va xulofai roshidinlarni mahdiyin bo'lgan xulofai roshidinlarni sunnatini mahkam tutinglar dedilar. Uni tishlaring bilan mahkam tishlanglar. Ya'ni navojiz, nojiz va yon tishi. Joq tish bilan oldidagi tishlarni orasida yadam inson mahkam tishlamoqchi bo'lsa o'sha joy bilan tishlab tortadi-da. Mana shu tishlaring bilan mahkam bosinglar dedilar, tishlanglar. Va iyyakum va muhdathatil umur, ishlarni bid'atlardan o'zlaringni saqlanglar, chunki har qanday bid'at zalolatdir dedilar. Abu Davud va Termiziy rivoyat qilgan va aytganki hadisun hasanun sahih degan. Bu hadisni Imom Ahmad va Abu Davud va Termiziy va Ibn Maja chiqargan. Savr ibn Yazidni hadisidan, kishi Xolid ibn Ma'dandan rivoyat qilgan, u kishi Abdurrahman ibn Amr as-Sulamiydan. Va Imom Ahmad o'zini rivoyatida ziyoda qo'shgan va Abu Davud va qo'shgan va Juhr ibn Hujr al-Kula'i kelahuma anil Irbod ibn Sariyadan deb aytgan. Va Termiziy aytganki, hasanun sahihun degan. Hadisga hukmi ya'ni Hafiz Abu Nuaym aytadi, bu hadis yaxshi jayyid bo'lgan hadis. Ya'ni hadisun jayyid degani maqbul. Shomliklarning hadisini nimasidan sahihdan turkumidan. Jayyid degani maqbul, ya'ni sahih hadisda aytiladi degan. Aytadilarki, qala va lam yatrukul Buxoriy va Muslim, uni o'zlaridan bu hadisni inkor qilish jihatidan bu hadisni tark qilgan emaslar. Hozir mana Buxoriy Muslim chiqarmagan bu hadisni. Bu hadis emas, bu hadis yo sahih emas bu deb chiqargan emas bular. Hokim aytganki, bularni tark qilishligining sababi ular uni roviysi Xolid ibn Ma'dandan bo'lgan roviysi Savr ibn Yaziddan boshqa deb chiqarmagan deydi. Uni yana Buhayr ibn Sa'd va Muhammad ibn Ibrohim at-Taymiy va boshqalar rivoyat qilgan.
Men aytamanki, dedi İbn Rajab, aytyaptilarki, ish bu hokim o'ylaganda emas. Va hadis ularning shartiga ko'ra ham emas. Fa innahuma lam yuharrija, ular Abdurrahman ibn Amr Sulamiydan hadis chiqarmagan, Juhurul Kulaidan hech bir hadis chiqarmagan. Ular ilm bilan va rivoyat bilan mashhur bo'lgan kishilar emas bu ikkalasi. Ya'ni Abdurrahman ibn Amr Sulami bilan Hujrul Kilali, ya'ni Hujrul Kilal bu ikkalasi. Va yana bunda Xolid ibn Ma'danga ixtilof bor. Faruvi anhu kama taqaddam, undan xuddi oldin o'tgani kabi rivoyatda keldi, mana Xolid ibn Ma'dandan rivoyat keldi. Va yana undan rivoyat qilinadi, ruvi anhu an ibn Abi Bilal an al-Arbad rivoyat qilgan. Ruvi anhu degani an nima? Xolid ibn Ma'dan. Xolid ibn Ma'dandan rivoyat qilingan. U kishi ibn Abi Bilaldan, u kishi Arboddan, Arbod ibn Sariya, ya'ni sahobiy. Imom Ahmad mana shu vajhdan ham chiqargan buni. Va yana bu hadis rivoyat qilingan Zamrat ibn Habibdan, u kishi Abdurrahman ibn Amr Sulamiydan va u kishi bo'lsa Arbod ibn Sariya sahobiydan. Va kharrajahu min tariqihi, xud uni yo'lidan Imom Ahmad va Ibn Majah ham xud shu tarixda chiqargan buni. Va zada fi hadisihi, uni hadisda ziyodasi kelganki, faqat taraktukum ala al-baydo, men sizlarni oppoq yo'l ustida tarqildim, uni kechasi xuddi kunduziga kabidir, undan mendan keyin faqat halok bo'lgan odamgina adashadi. Bu shunchalik aniq bir tiniq yo'lki, men adashaman degan odam adashadi bundan. Bo'lmasa hidoyat istagan odam uchun shariatda yo'l ochiq. Va hadisda oxirida ziyoda kelganki, fa innamal mu'min kal jamalil anif. Mu'min odam xuddiki yetalovga yuradigan tuyaga o'xshaydi. Haythu maqidan qod. Qayerga yetalansa yetalib ketaveradi degan. Ya'ni mu'min odam sahil bo'ladi degani. Bu degani mu'min odam laqma bo'ladi degani emas bu. Boshqa narsalarni qo'shib, dalillarni qo'shib tushunishimiz kerak. Mu'min odam sahil bo'ladi, ya'ni tortishadigan, juda ham tirashaveradigan, adidsa badida o'tiradigan odam bo'lmaydi degan. Tatovaa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana nasihatlardan biri, bir joyga safarga chiqargan paytlarida bir-birlaringa itoat qilinglar dedilar. Tatovaa. Ya'ni yakarov bo'lma. Bir joyga borgan ketganda, yo, bir aytalmaydi, ovqat yemizsa, yo, naroq ovqat yemiz deydi. O'shanga ham majarada ovqat yeyishda joyda ham janjal majara bo'ladi. Undan tashqari hamma narsada majara bo'laveradi. Qaysi mehmonxona, bunisi bu mehmonxonaga boramiz, bunisi bu mehmonxonaga boramiz deydi. Mana shunday. Faqat ankara toifatu min al-huffaz hadhihi riwaya. Hofizlardan bir toifasi bu nimani, ziyodalikni, hadisda oxiridagi bu ziyodalikni inkor qilgan va aytishganki, bu unda mudraj degan. Ya'ni mudraj degan robiylarning gapi hadisga kirib qolgan degani. Hadisdan emas degan. Buni Ahmad ibn Solih al-Misriy va boshqalar aytgan. Lekin ma'nosi to'g'ri ma'no baribir. Mu'min odam yetalovga yuradigan jamalul anif. Anif degani burniga halqa o'tkazilgan tuya degani. Tuyani burniga halqa o'tkazib, yosh bolani qo'liga berib qo'ysangiz ham qayqa tortsa, tuya ketaveradi orqasidan. Ya'ni jamalul anif degani misol uchun aytilgan. Bu albatta tashbih va bir kinoya bilan maqsadni tushuntirib berish degani. Va hokim buni chiqargan bu hadisni va o'zini hadisda aytganki, va kana Asad ibn Wada'ata yazidu fi hada al-hadis. Asad ibn Wada'a bu hadisni ziyoda qilib aytardiki, fa innal mu'mina kal jamalil anifi haythu maqidan qada. Mu'min odam xuddiki yetalovga yuralgan, ya'ni nuqtalangan tuyaga o'xshaydi. Anif degani burniga halqa tiqilgan tuyaga o'xshaydi. Qayga yetalansa yetalib ergashib ketaveradi degan. Ya'ni buni ham ma'nosi hozir aytganimizdek nima degani, mu'min kishi yetalovga yuradigan degani, ya'ni sahil bo'lgan, murosa madora qilsa bo'ladigan, tushunadigan odam bo'ladi degani. O'zi aslida ko'p narsalarda odamni nimasi, kelishmovchiliklar shu yakarovlikdan chiqadi. Bilasizlar yakarov nimaligini? Yakka fikrda o'zi egoist. Meniki bo'ladi deydi. Meniki bo'ladi deydi. Bo'lmasa-ku o'zi o'sha narsani, har qanday narsani bir tushunib hal qilsa bo'ladi. O'ta tushunib bo'lmaydigan, kelishib bo'lmaydigan narsa bo'lsa boshqa gap. Masalan, siz Alloh taolo yagona deyapsiz, nasoralar uchta deyapti. U bilan kelishib bo'lmaydi. U bilan kelishib bo'lmaydi. Siz qiblamizsiz, u boshqalar yo qibla dasht Karbalada desa shiyalar, u bilan kelishib bo'lmaydi. Ya'ni bu kelishib bo'layotgan narsalar bor, xilof tanavvu bor, xilof tadod bor. Hatto o'sha kelishib bo'lmayotgan narsalarda ham o'shalar bilan bir murosa madora qilib bitta davlatda yashay olamiz.
Nasoralar bilen mesela, hatta Nasara ayolga uylansa bo'ladi, Yahudi ayolga uylansa bo'ladi. Buni bilasizlar mesela, zimmiylar mesela musulmonlar qaramog'ida yashaydi. Xullas, ya'ni bu bahri kenglikni biz savobitlarni darajalarini o'zini o'rnida aytganmiz. Va Ibn Majah yana Abdulloh ibn Ala ibn Zabrni hadisdan rivoyat qilgan. Aytadilarki, bizga Yahya ibn Abi Muto aytib berdi. Ayrboz ibn Sariyadan eshitdim deganda shu hadisda aytib berdi. Fazakarahu, ya'ni fazakara hadal hadis. Hada fi zahiri isnadun jayyid muttasil. Bu zahirda qaraganda yaxshi isnod, muttasil isnod, ya'ni bir-biriga tutashgan, maqbul va uni raviylari siqqat, ishonchli, mashhur odamlar. Va unda samohni ochiq aytayapti mana haddathana deb. Va Buxoriy tarixida o'zining tarix kitobida keltirgan Yahya ibn Abil Muto Irboz ibn Sariyadan eshitgan e'timadan ala hadi rivoyat deb aytgan, mana shu rivoyatga tayanib aytgan Buxoriy, chunki Buxoriy tarixini o'zining sahihida keltirgan qo'ygan shartlarni qo'ymaganda. Xuddi Adabul Mufradga o'xshab masalan, shuning uchun ham tarixida keltirilgan mana shu rivoyatga tayanib aytgan, eshitgan bu deb. Illa anna huffaza ahli Sham, lekin ahli Shomda hofizlari buni inkor qilgan va aytishganki, Yahya ibn Abil Muto Irboz ibn Sariyadan eshitmagan va unga yo'liqmagan degan, bu rivoyat xato bu degan. Va mana shu gapni aytganlardan biri Abu Zur'a Dimashqiy. Abu Zur'a bu kishi ham o'sha mutaqaddim ayimma nuqqatlardan, hofiz nuqqatlardan, ya'ni jarh ta'dil ulamolaridan bular. Abu Zur'a, Abu Hatim, xuddi Imom Buxoriyni o'zlaridek, masalan Imom Ahmaddek katta ayimmalardan bular. Va hakahu an Duhaymdan uni hikoya qilgan va ha ulay arafu bi shuyuxihim min g'ayrihim, bular shayxlarini bulardan ko'ra yaxshiroq biladi o'zlarining shayxini. Buxoriy rahimahulloh ni tarix kitoblarida ahli Shomda xabarlari haqida bir vahmlar keladi. Ya'ni ahli Shom haqidagi gaplar vahm. Ya'ni bu yerda Buxoriydan ko'ra kimni gapi daqiq deyapti? Abu Zur'ani gapi, ya'ni bu Shomliklarda nimasini holatini u kishi yaxshi biladi degan. Va Irboddan bir qancha boshqa vajihlardan ham rivoyat qilingan. Va Buraydani hadisdan rivoyat qilingan. Nabi sallallohu alayhi vasallamdan illa anna isnada hadisi Buraydata la yasbut. Buraydani hadisini isnodi sabit bo'lmaydi, vallohu alam. Lekin muhim mana shu hadis bizga sabit bo'ldimi? Sabit bo'ldi. Bo'ldi. Boshqa endi zaif yo'llardan kelsa ham mana bu hadis uni quvvatlab turaveradi. Biz aytgan edikki, hadisda asosiy narsa matnmi yo rijallarmi? Matn. Ha? Asosan matn, Rasululloh aytganlar yo'qmilar deb. Masalan bir xil hadisni sanadida zaif odamlar bo'ladi, hadis sahih. Ya'ni bu va huwa min sahihi hadisihi deyiladi, uni hadisini to'g'ri aytgan joylaridan. Yoki hadisni sanadi hammasi siqot bo'ladi, lekin hadis zaif bo'ladi. Ya'ni hadisda rijallar rijaluhu rijalus siqot yoki rijaluhu kulluhum siqot degani hadisun sahih degani emas bu. Buni ya'ni yaxshi tushunib olish kerak. Ko'pincha talabalar mana shu gap bilan aytiladi. Aldanadi, ya'ni bu hadisi sanadi sahih degani, ha bo'ldi sanadi sahih degani hadis sahih ekan. Yoki sanaduhu laysa bi sahih degani hadis zaif degani emas bu. Hadisga hukm aytish u boshqa narsa bo'ladi, u narsa o'sha albatta sanatlarga qarab bo'ladi, lekin o'sha sanadida zaif bo'lgan bilan o'sha zaif odamni to'g'ri aytgan gapi ham bo'lishi mumkin-ku. Roviy o'shani biladi, hukm aytayotgan odam o'sha narsa o'sha aynan shu odamni aytgan, masalan 100 ta hadisda 50 tasida xato qilgan bo'lsa, bu o'sha to'g'ri joydan bu. Aynan. Ana shuni biladi. Muhimi bu hadis maqbul sahih hadis. Irbodni so'zda va'dana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mau'izatan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir mau'iza qildilar deb kelgan. Ahmadda va Abu Davudda va Termiziy rivoyatida balig'otan deb kelgan. Mau'izatan balig'otan juda ham qalblarga yetib boradigan degani. Ularning rivoyatida keyinki, mana bu narsa subh namozidan keyin bo'lgan degan, bomdoddan keyin. Nabi sallallohu alayhi vasallam ko'pincha ashablariga rotib xutbalardan boshqa paytlar ham vaz qilib turardilar. Ya'ni xutabur rotiba degani vaqtida qilinadigan mana juma va ayit xutbalariga o'xshagan xutbalardan tashqari ham xutbalar qilib turardilar vaz qilib. Alloh azza va jalla mana shunga kishini buyurgan edi. Alloh taolo aytganki, va izhum va qullahum fi anfusihim qawlan baligha. Ularga vaz qiling va ularni qalblariga yetib boradigan juda ta'sirli gap gapiring degan. Rasulullohning gaplari hech qachon uxlab o'tiriladigan gap bo'lmagan. Rasululloh ashablariga gapirganda odamlarning holatiga qarab
yetib boradigan qilib gapirganlar. Mana bu narsa ham Rasulullohning sunnatini biz o'rganishimiz kerak. Xususan talabalar kelajakda da'vat minbariga o'tirayotgan kishilar mana shu narsani bilish kerak. Me'yor bor bu yerda. Me'yor. Me'yordan oshirib yuborsangiz ham balog'atdan chiqib qolasiz. Me'yordan kam bo'lib qolsa ham balog'atdan chiqib qolasiz. Bir xil odamlar bor, ming'ir gapiraveradi, o'zidan boshqa odam tushunmaydi uni gapini. Yaxshi gapni gapirayotgan bo'ladi, lekin eshitmaysiz uni gapini. Oysha onamiz aytganlar-ku, hozirgi yoshlarga nima bo'ldi, Umardan o'rganmaysizlarmi? Gapirsa eshittirardi, ursa og'ritardi degan. Bu haligi odam bir gapirgan paytda gapini eshittirish kerak va tushuntirish kerak. Mana bu narsa muhim narsa. Ham yana baliq degani, o'zi balog'at ilmini bilasizlar, balog'atni ta'rifi nima degani? Kalamun baliq degani nima degani? Ha? Lug'aviy bu istilohda. Kalamun baliq va kalamun fasih deydi. Mana fasohat bor, balog'at bor, to'g'rimi? Va bada' badi' bor. Ilmi balog'ada aytiladi-ku o'sha balog'at degani gap maqomiga da aytilinsa, ha? Muqtadal holga mutobiq qilib gapirish degani. Mutobaqatul kalam li muqtadal waqi'. Ya'ni ta'rifi shu, kalomni muqtadal holga to'g'ri kelishi. Muqtadal hol degan nima degani? Ya'ni auditoriya muqtadal hol. Ba'zi paytlarda masalan, qisqa gapirish to'g'ri keladi, uzun gapmas. Masalan, odamga nimasi tiqilib qoldi, non tiqilib qolgan odam suv ber demoqchi bo'lsa qanday qilib aytadi? Suv deydi masalan, bir og'iz bo'ldi. O adam alhamdulillah va salatu vasalam ala rasulillah, ammo bat menga bir piyola suv olib ketmaydi-ku masalan, to'g'rimi? Har bir holatda o'zining joyi bor. Bir xil paytlarda rubba ishoratin ablagu min ibara. Qancha ishoralar bor, iboradan ko'ra yetib boradi. Bunday qilsa nima degan? Majlisda o'tirgan orada bir joyga ketamiz deb kelishib qo'ygan bo'lsa, sheriga desa nima degan? Ketdik. Juftak rostlaylik degani bu. Ketdikdan ham ko'ra baliq chiqadi bu. Masalan, o'sha ishoralar. Bir ana shu qancha ishora. Mana shu baliq degani, demak, balog'at degani gapdi, nima degan? Muqtadal holga mos kelishi degani. Shuning uchun ham o'sha balog'at kitoblarida aytiladi, ahmoq odamga gapirilgan xitob aqlli odamga gapirilgan xitobdek bo'lmaydi. Ba'zan aqlli odamni ahmoqni o'rniga qo'yib gapirsangiz, tanbeh bo'ladi bu. Bu ham balog'at bo'ladi. Haligi tushunishi kerak bo'lgan odamga siz unga tushuntirib aytasizki, masalan, bir tushunadigan odamga xuddi yosh bola gapirgandek qilib tushuntiraversangiz. Nima sen menda yosh bola qilyapsanmi deydimi? Ya'ni shu o'sha ba'zan yosh boladek qilib gapirasiz, sen shu yosh bolani o'rniga tushib qolding hozir degani bu. Bu o'sha olimni johilni o'rniga tushirib qo'yish degani. Olimni johilni o'rniga tushirib qo'yish bo'ladi. Masalan, bu seni otang bo'ladi-ku desa. Otasini urib yotgan odamga. Bu seni otang bo'ladi-ku desa, nima otasligini bilmaydimi? Siz tanishtiryapsizmi bu? Tanish, bu seni otang deb. Nima degani? Bu seni otang bo'ladi-ku degani. Go'yoki sen shunchalik johilsanki, otangni tanimay begona odamni o'rniga qo'yib uryapsan. Bu seni otang bo'ladi deb tanishtirish bo'ladi. Ya'ni bu tanzilul ali manzilatul jahil degani bu. Xullas, ya'ni balog'a ilmida bilasizlar buni o'qilingan, o'rganilgan narsalar. Ya'ni fasih kalimatun fasiha nima? Kalamun baligh degani nima degani? Rasulullohning gaplari baligh edi hammasi. Ham fasohat, ham yana nima? Balog'at. Ya'ni balog'at degani joyida gapirilgan gap edi. Joyida odamiga yetib boradigan darajada. Va qala ud'u ila sabil robbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Alloh taolo aytganki, Robbingizni yo'liga hikmat bilan va chiroyli ma'ruza bilan mauiza bilan chaqiring degan. Walakinnahu kana la yudimu wa'dahum. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga va'z qilishda davom etmasdilar, balki ularni ahyonan ularni vaqtini poylab qilardilar. Yataxawwal degani, ya'ni vaqtini qarab zeriktirib qo'ymasdan vaqtiga qarab qilardilar degani. Sahihaynda Abi Voildan kelgan xabarga o'xshaydi bu gap. Aytadilarki, Abdulloh ibn Mas'ud har payshanba kuni bizga va'z qilardi. Ya'ni bizga zikr majlis qilib yuzakkiruna degani o'sha vaz bizga ta'lim berardi. Bir odam aytdiki, "Ey Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman bu kishi Ibn Mas'udni nima kunyasi?" "Ey Abu Abdurrahman," dedi, "biz sizni gaplaringizni yaxshi ko'ramiz, xohlaymiz. Qani edi endi siz bizga har kuni gapirib bersangiz," dedi.
biz şunu xohlardik. Shunda aytdilarki, meni sizlarga hadis aytishimda man qilgan narsa sizlarni malollantirib qo'yishimni de yomon ko'rishim degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga mavize bilan oralatib gapirardilar. Bizga zeriktirib qo'yishdan yomon ko'rib. Ya'ni ha deb gapiraversa odam inson tabiati nima malollanuvchi. Bitta gapni qaytaraversa, takrorlaversa odam malollanib qoladi. Mavizadagi balog'at yaxshi narsa bu, mustahsan. Ya'ni bu narsa balki matlub bo'ladi, mavize qiluvchi tarafidan matlub ham bo'ladi. Chunki bu narsa qalblarni qabul qilishiga va uni o'ziga jalb qilishiga yaqinroq. Shuning uchun ham masalan o'zbek odam o'zbekcha da'vat qilgan paytda o'zbek uslubida da'vat qilish kerak. O'zbek uslubida hamma tomondan, hatto ovozlar soxta bo'lish kerak emas, samimiy bo'lish kerak. Oddiy gapirganda bir xil odam da'vat minbariga o'tirsa boshqa odamga aylanib qoladi. Xuddi ingliz nimalarda diyorlarda yashab yurgan odamlar deb gapirib qoladi masalan. Xo'p, inglizchada bordir deyish masalan. O'zbek tilida deyavermaydi-ku odam. O'zini nimasi uslubi bor, o'zbek uslubida unaqa narsa ayb sanaladi. Xo'p, inson o'zini kamchiligi bo'lsa, masalan, ba'zi odam gap topolmagandan aytib qolishi boshqa narsa u. U kamchiligi. Lekin u uslub, o'zbek uslubi o'ziga xos uslubi bor. Shu uslubni o'zgartirsangiz, gap yaxshi yetib bormaydi. Shuning uchun men misrliklarga o'zini lahjasida, masalan, shayxlar ba'zi bir misollar gapirmoqchi bo'lgan paytda o'zining lahjasi ketadi gapi. Ana bu narsa yetib boradi-da, hammaning uyqusi qochib ketib birdan eshitib qoladi. Ammo fusatilida gapiraversa hamma jiddiy qiyofada qarab turaveradi. Shuning uchun baligh bo'lish uchun, ya'ni inson o'zini tilini, ya'ni tilida yetib boradigan qilib gapirish kerak. Buning uchun o'zbek uslubi kerak bo'ladi. Bunga ozroq to'xtalganim, bizning talabalarda ko'pincha mana shu ahli ilm bo'ladigan, ishib chiqayotgan talabalarda til muammosi bo'ladi. Til muammosi, o'zini tilini, uslubini bilmaydi. Ana shuning uchun ko'pincha kamchiliklar bo'lib yotadi. Arab uslubida ko'pincha kitob arabchilik bo'lganligi uchun arab uslubida gapiradi. Aytamizki, masalan, ja rajulun minal muslimin bo'lsa, musulmonlardan bo'lgan bir kishi keldi deydi. Biz uslubda unaqa emas, biz musulmonlardan bo'lgan bir kishi demaydi-ku. Bitta musulmon keldi deylar. Mana shu uslub, o'zbek uslubida gapirish kerak. Ana bunda yetib boradi odamga. Va yana ovozni balandligi pastligi ham masalan bu joyiga keladi. Masalan xutba paytida Rasululloh juda ko'zlari qizargan holatda xutba minbar qimillab ketardi Rasululloh da'vat qilganlarida. Juda qattiq ta'sirli xutba qilardilar jumaning xutbasida. Ba'zi paytlarda o'ziga xos gapirganlar. Masalan odam faqat qiyqiraversa gapiraman deb. Zo'r gapiryapti deydi, lekin odam zerikib qoladi u qiyqiraverishdan. Baqirib gapirgan yoki masalan bir odam juda qattiq gapiraman deydi, o'zicha ta'sir bo'lyapti deb o'ylaydi. To'g'ri, masalan ta'sirlangandek bo'ladi, 2 minut ta'sirlanadi odam. Yarim soat gapirsa o'sha. 2-3 minutdan keyin bo'ldi, o'shandan yuzi kirmoqchi bo'ladi. Chunki inson qalbi shunaqa. Insonning qalbi uni boshqa nimadan, bunaqanga o'sha maqomdan oshgan narsadan zerikadi. Soxtalikdan zerikadi inson. Shuning uchun har bir narsada inson samimiy o'zini uslubida gapirish kerak. Soxtalik bu balighlikdan chiqish bo'ladi. Wal balagatu hiya tawassulu ila ifhamil ma'anil maqsuda. Balog'at degani u maqsad qilingan ma'nolarni tushuntirishga yetib borish va uni eshituvchilarning qalblariga uni yetkazish. Eng lafz unga dalolat qiladigan lafzlarni chiroyli bir suratlari bilan yetkazish. Go'zal va eng fasiha bilan va eng quloqlarga yoqimlisi bilan va qalblarga eng ta'sir qiluvchi o'rnashib qoladigani bilan. Ya'ni hamma tomonda yaxshisini tanlash kerak. Iboralarni chiroylisini. Qo'pol iboralar bo'lmaydi. Uyat iboralar bo'lmaydi. Juda ham tashbih qilib tashlamaslik kerak gapdi ham. Masalan, ba'zi bir diplomatik gaplar bo'ladi, hech narsa tushunmaysiz. Sheyx Abu Sa'id aytadi, kalim diplomasi yatahaddas nusu sa'i yinzil yatla yinzil yatla mushata dir tafham kalamahu deydi. Yarim soat gapiradi. Yaqa boradi, buyoqqa keladi, yaqa boradi, buyoqqa keladi, nima demoqchi? Gapni mubtadosi bor, xabari yo'q. Diplomatik gaplarda faqat mubtado bo'ladi, gap bo'lmaydi. Ko'pincha turklarda, nimalarda ham, jurnalistlarda shunaqa amallar ko'rib qolasiz. Biroq savol bersa, evet deb oladi birinchi. Yana boshlab ketaveradi. Javob yo'q u yerda. O'sha so'ralingan narsaga javob bo'lmaydi. Ha, to'g'ri, aynan deydi-da, o'sha gapni boshlaydi-da, yana mubtadosini boshlaydi. Mubtada ikki xabar yo'q.
Mübdadadan ki yine mübdada, mübdadan ki yine ikide hal etersin de yine mübdada etersin. Yaptı, kaçan cevaplayken deseyiz, bitti haber etse o haber aldığındaki mübdadaki haber buldu mu, yanındaki buldu mu? Şunu bu meydi. Bana bu ne dedi yani? Kalam diplomasiydi yani. Diplomatiye. Buna hangi narsa yani şeriatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetleri açıklık yani vadih. Gapirgan paytda nima demoqchi bo'lganligini odamga tushuntirish. U diplomatlik demasa ularni ko'zlagan narsasi shariatda boshqacha odob bilan kelgan bu narsa. O'z o'rnida. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutbalarini qisqa qilardilar, uzun qilmasdilar. Balki juda ham baligh va qisqagina qilardilar. Yetadigan va ozgina qilib gapirardilar. Sahih Muslimda Jabir ibn Samuradan rivoyat qilingan aytadilarki, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga namoz o'qirdim. Rasulullohni namozlari o'rtacha edi, xutbalari o'rtacha edi degan. Juda ham namozni cho'zormaganlar, xutbani ham soatlab cho'zormaganlar. Va Abu Davud va chiqargan bu hadisda buni lafzida shunday kelganki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam mavizani juma kuni uzun qilmasdilar, balki bu bir qancha ozgina kalimatlar bo'lardi degan xutba. Ya'ni o'z sunnat xutbani qisqa qilish va namozni uzun qilish. Uzun degani ham ya'ni o'rtacha, ayollar bo'ladi, yosh bolalar bo'ladi, yosh qarilar bo'ladi. Bir xil odam imomga o'tibman ekan deb turib keltiradi. Lekin Rasulullohning sunnatlari bu emas. Malol keladi, shoshib turgan odamlar bo'ladi. Ishi zaril odamlar yoki yosh qari odam torat qistab qoladi ularni yoki davlinasi bor odamlar bo'ladi. Boshini sajdaga qo'ygan paytda uzoq vaqt boshini sajdaga qo'yib tura olmaydi. Shuning uchun imom o'tgan odam eng zaif odamni namozini o'qib berish kerak. Masalan, odatda jamoat ichida yosh qarilar bo'ladi. Ana shularni rioya qilish kerak. Kuch ko'p bo'lsa, namoz o'qigisi kelsa, keyin sunnat nafillarni xohlagancha o'qisin. Soatlab sajdada o'tirsin, maqtaymiz buni. Mashalloh deb. Lekin farz namozini jamoatga mos qilib o'qish kerak. Bu hikmat bu narsa. Bu narsani ham ko'p talab ilmlarda bo'lish kerak bo'lgan narsa. Ko'pincha jamoatlarga imom o'tib qoladi. Bu narsalarni bilish kerak. Abu Davud chiqargan va buni lafzida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mavizani juma kuni uzun qilmasdi, balki ozgina kalimatlar bo'lardi degan. Va xorraja Muslim min hadisi Abi Wa'il, Imom Muslim Abu Wa'ilni hadisdan chiqargan aytadilarki, Ammor bizga xutba qildida, xutbani ham qisqa qildi va baligh qildi. Baligh degani ya'ni yetadigan, juda ham ta'sirli qildi. Men minbardan tushganlardan keyin aytdiki, "Ey Abu Yaqzon" dedik. Abu Yaqzon demak Ammorni kunyasi. Juda ham baligh qildingiz va qisqa qildingiz dedi. Agar ozroq bir nafas olganingizda dedi, "Vala kunta tanaffast", ya'ni ozroq bir cho'zganingizda yaxshi bo'larmidi? Ya to'ymay qolding degan ma'noda-da bu. Shunda aytdilarki, "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganliklarini eshitdim. Kishining namozining uzunligi va xutbasini qisqaligi bu kishining fiqhiga dalolat alomat. Ma'innatun min fiqhihi, fiqhidan alomat bu. Ya'ni inson faqih odam bo'lsa shunday qiladi degani. Mavizani ozroq qiladi, xutbani namozni bo'lsa uzroq qiladi. Fa atilus salam va qsuru al xutba. Namozni uzun qilinglar, xutbani qisqa qilinglar, chunki bayonda ta'siri bor. Fa inna minal bayani sihron. Bayonda sehri bor. Buni ikki xil tafsir qilingan. Bayonda sehri bor degani ta'siri bor. Ya'ni birinchi nimasida bayonni ta'siri bor degani, bayon yaxshi baligh gapirilsa ta'sir qiladi odamga, o'zgartiradi, qalblar o'zgartiruvchi. Ya'ni sehrning ma'nosi sarf. Sarf degani, sarf degani masalan nimada ham issiq sovuq qilish deyiladi-ku. Issiq sovuq qilish bizda masalan polchilar, kohinlar qiladi issiq sarf va atf deydi o'shani. O'sha sehr, sarf va atf degani aynan sehr degani. Insonning qalbini bir narsaga moyil qilib burib qo'yish degani. Sehr shu. Ya'ni kalomda xuddi shu narsa bormi? Sehr lug'aviy ma'noda sehr degani o'sha ta'sir va sarf ma'nosida odamni gapini shundoq burib qo'yadi. Xo'p, bu bitta tafsir. Bir tafsirda bu Imom Malik o'zini muvattolarda keltirgan gapni makruh bo'lgan holatlarini bob chiqarib turib, bob gapni makruh holatlari deganda gapni sehri bor degani sehr ya'ni gapni yomoni bor, odamga yomon ta'sir qilayotgani bor. Hadib gapiraversa, gapiraversa u yomon ta'sir qilib qoladi. O'shaning uchun ko'p gapirmada qisqagina qilgin degan tafsirda aytganlar. Tushunarlimi? Ya'ni Imom Malikning tafsiri bu jumhur a'immalarning tafsiridan boshqacha, lekin sahihi o'sha birinchi aytganimiz. Sarf ma'nosida ta'siri bor degani. Lekin ikkala ma'no ham
Tushunsa bo'ladi, ikkala ma'no ham to'g'ri ma'no. Imom Malikning aytganlari ham to'g'ri ma'no. Gapda sehr bor degani, gapda ya'ni sehrga o'xshagan odamlarni qochirayotgan narsa bor. Shuning uchun ham gapni gapirganda qisqagina yetadigan qilib gapirgan. Deyishim tushunishi mumkin yoki gapda sehr bor degani ta'sir bor, odamlarni burib odam o'ziga qaratib olish bor. Shuning uchun ham gapni yaxshi gapirsa bir odam masalan shunaqangi bir gapiruvchi odamlar bo'ladiki, gapiga beixtiyor quloq solib qolasiz. Beixtiyor quloq solib qolasiz. Haqiqatda shunaqa bir usta maktabda o'qiganimizda bizda shunaqa ustozlar, muallimlar bo'lardi. Alloh rahmat qilsin, juda men o'sha kishining gaplariga juda qoyil qolardim. O'zbekcha hamma ma'lum gapiradi, lekin shuna chiqib bir og'iz gapirgan paytda hamma talabalar jim bo'lib qarab qolardi. Masalan, gapirishdan oldin men hozir nima demoqchiman deydi. Hozirroq jim tursa, hamma jim bo'lib nima demoqchi ekan deb qarab turadi-da. Keyin gaplari ham faqat uslubida emas, o'sha gap ma'nolari ham albatta yaxshi bo'lsa, odam quloq soladi beixtiyor. Haqiqatan gapda sehr borligini o'shanda ko'radi odam. Imom Ahmad va Abu Davud Hakam ibn Hazan hadisdan chiqargan aytadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga jumaniga men qatnashganman. Rasululloh hassaga suyanib o'tirardilar, faqat turdilar yoki bir kamonga suyanib Allohga hamd aytdilar va Allohga maqtovlar aytdi. Kalimatin xafifat, bir yengil kalimatlar juda ham muborak va toyib bo'lgan pokiza kalimatlarni aytdilar degan. Va Abu Davud Amr ibn al-Asni hadisdan chiqargan, bir odam bir kuni turdi va gapni juda ko'p aytib yubordi. Amr aytdiki, "Law qasada fi qawlihi lakana khayran lahu." Agar shu gapida sal tejab gapirganda edi, ya'ni bu o'rtacha gapirganda edi, yaxshi bo'lardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytayotganliklarini eshitganman. "Laqad ra'aytu aw umirtu an atajawwaza fil qawl." Men so'zni qisqa qilishga buyurilganman. "Laqad ra'aytu" degani shuni o'ylayman yoki buyurilganman dedilar. So'zni qisqa qilish, chunki javoz, ya'ni so'zni qisqa qilib o'tib ketish yaxshi deganlar. Xo'p, va qawluhu zarafat minha al-uyun. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni ma'ruza qildilarda juda ham ta'sirli ma'ruza qildilar. Bunda bizga qarangki, qancha narsa chiqdi. Ma'ruzaning qanaqa bo'lishi, baligh bo'lishi va unda odoblar haqida gapirilsa, o'ziga yarasha bir katta bir ilm. Inshaalloh joyi kelganda sekin-sekin u ma'ruza odoblari, ya'ni ma'ruza deymiz, gaplashish, suhbatlashish odoblari, ma'ruza qilish nimalari, savobitlarini o'rganib boraveramiz. Bu narsa muhim narsa. Keyingisi aytadilarki, bu ma'ruza shunchalik bo'ldiki, ko'zlardan yosh oqizdi. Ko'zlar yosh oqizdi va qalblar undan titrab ketdi degan. Bu ikkita sifat bilan Alloh taolo mu'minlarni zikrni eshitgan paytdagi holatlarini maqtagan. Alloh taolo aytgani kabiki, innamal mu'minuna allazina idza zukirallohu wajilat qulubuhum. Mu'minlar shunday kishilar bo'ladiki, agar Alloh zikr qilinsa, qalblari qo'rqib ketadigan odamlar bo'ladi. Ya'ni Alloh deyilsa, qalblari ta'sirlanib ketadi. Alloh deyilsa. Va qala va bashiril muhbitin allazina idza zukirallohu wajilat qulubuhum. Muhbit bo'lgan kishilarga bashorat bering. Muhbit kishilar Alloh qalblari Alloh taologa duoda, qalblari Alloh taologa tavba tazarruda bo'lib qolgan odamlar. Bular shunday kishilarki, agarda Alloh zikr qilinsa, qalblari qo'rqib ketadigan odamlar. Va Alloh aytadiki, alam ya'ni lillazina amanu, iymon keltirgan odamlar uchun vaqti kelmadimi Allohning zikriga qalblari qo'rqib yumshashi va nozil bo'lgan haqqiga qalblari yumshashi vaqti kelmadimi degan. Va qala Allohu nazzala ahsanal hadis, Alloh taolo gapni eng chiroylisini, ya'ni Qur'onni nozil qildi. Kitoba mutashabiha, bir-biriga ma'nolarda, fasohatda, balog'atda bir-biriga o'xshaydigan kitob holatida. Mutashabih degani bu yerda hozir haligi muhkamda ziddi bo'lgan mutashabih emas. Muhkam bor, mutashabih bor, bilasizlar. O'sha mutashabih degani u gap tushunarsiz bo'lib qolgan gap degani, qisqacha qilib aytganda. O'sha tushunarsiz bo'lib qolgan, Qur'onda tushunarsiz bo'lib qolgan gaplar bormi desa, bor, lekin boshqa joyda uni tushuntirgan. O'sha Qur'on lekin bir-birini tafsir qiladi. Qur'onda mujmal oyatlar bor, masalan, aqimus solata mujmal. Namoz o'qinglar, qancha necha vaqt o'qinglik, necha rakat o'qinglik, qanday qilib o'qinglik, qaysi suralarda nima qilaylik, qiyom, ruku, bular aytilmagan. Aqimus solat deyildi. Demak, bu mujmal. Atuz zakata mujmal.
Yoki hadisda mesela innalloha kataba alaykumul hajja fahujju. Alloh taolosi sizlarga hajni farz qildi, haj qilinglar. Qur'onda ham hajga chaqirgan oyat. Walillahi alan nasi hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila. Bu mujmal, mujmal degan nima degani? Gap ijmal qilib umumiy bitta aytilgan, lekin uni tafsirot, tafsiri, tafsili, bayoni yana o'sha mujmal qilgan shaxsni o'zidan olinadi. Bu bir qoida. Mujmalni kim sharhlab beradi? Mujmal. Bu qoida, eslab qo'yinglar. Mujmalni mujmal sharhlab beradi. Yoki mujmalni, masalan, Alloh taolo mujmal qilib gapirsa, uni kim sharhlaydi? Rasululloh sharhlaydi. Hech qachon abadan Alloh bitta narsani mujmal qilsa, bitta odam chiqib, "Men bunday demoqchi" deyilmaydi. U Allohning nomiga yolg'on to'qigan bo'ladi. Unga Alloh aytdimi, "Men shunday demoqchi edim" deb. Maqsadim "Men buydi" deb aytmagan. Shuning uchun mujmalda mujmal bayon qiladi. Shaxslarni, odamlarni gaplaridan bir gap mujmal chiqib qolsa, uni o'zidan so'rash kerak. Ta'sir mana shu joyda gapingiz sal tushunarsiz qopdi yo umumiy bo'lib chiqib ketib qopdi, nimani qasd qiluvdi sherda desangiz, uni o'zi aytadi, "Ana undan keyin mana odam mana bunday dedi" desangiz bo'ladi. Bo'lmasa mujmal gapni olib turib, unga gapni nisbat berib, ayuhannas solish, bu narsa fujur, bu insofsizlikka kiradigan narsa. Xo'p. Va qala Alloh nazala ahsanal hadis kitoban mutashabiha. Mutashabih degani nima dedik? Bir-biriga ahkomlari o'xshaydi. Qur'onda hammasi bu bir jihatdan bir xil. Allohning kalomiligi, muborakligi, hidoyat ekanligida bir xil. Mutashabihligi shu. Mathaniya degani hukmlar takror-takror keladi. Ma'nolar takror-takror keladi. Ilahukum ilahun vahid necha marta takrorlanib keldi. Butun yer va osmonning mulki Allohniki deb nechta takrorlanib keldi. Ha? Takror-takror-takror keladi bu narsa. Taqsa'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Robbilaridan qo'rqadigan kishilarning terilari undan titrab ketadigan. Summa talinu juluduhum va qulubuhum ila zikrillah. Keyin ularning terilari va qalblari Allohning zikriga yumshaydi. Va qala va idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq. Agarda ular rasulga nozil qilingan narsani eshitsalar, ularning ko'zlari haqdan bilgan narsalari sababidan ko'zlaridan yosh quyib shashqator oqayotganligini ko'rasiz degan. Demak, mu'min odam, haqiqiy mu'min odam Alloh zikr qilinsa qalbi titraydi va ko'zi yosh oqizadi. Ko'zlar yoshi qotib qolishi bu qalbi qotib qolishdan, qasvatul qalbdan. Qalb qotib qolsa ko'zdan yosh oqmaydi. Demak, mu'min odamning sifati mana shu ikkita narsa: qalbi yumshashi va ko'zi yosh oqizishi bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam mavizani eshitgan paytda holatlari o'zgarardi. Yataghayyaru haluhu inda mavizani qilgan paytda rasululloh o'zlari mavizi qilgan paytlarida rasulullohni holatlari o'zgarardi. Xuddiki Jobir aytgani kabi Nabiy sallallohu alayhi vasallam agar xutba qilsalar va qiyomatda zikr qilsalar rasulullohni g'azablari qattiqlashardi, ovozlari baland bo'lardi, ko'zlari qizarardi. Go'yoki bir askarni ogohlantiruvchisi aytayotgandek bo'lardi. Yaqul aytayaptiki, "Sabbahakum va massakum." Yo sizlarga subuqda yetib keladi bu askar, yoki kechqurun yetib keladi. O'sha xuddiki qishlog'iga bir yovuz bir dushmanlar bostirib kelayotganligini bilgan qishloq ahlidan biri o'zini qishlog'ini qanday qilib ogohlantiradi? O'zini qanday "Inni ana nazirul uryan" deganlar Rasululloh. Xuddiki men sizlarga yalang'och bo'lib turib ogohlantiruvchiman. Yalang'och ogohlantiruvchi deganda bu masal bo'lib qolgan. Qishlog'ini ogohlantirishlik uchun uzoqdan bir joyda o'tin to'plab, olov yoqsa, olov yonsa, u odamlar o'sha alomat bo'lgan, dushman kelyapti deb bilish. Keyin nimadir sabab bo'lgan, olov hul bo'lgan, yomg'ir yoqqanmi, olov yoqilmay qolgan. Olov yonmay qolgandan keyin dushman kelyapti, o'sha paytda kiyimini yechib, yalang'ochib kiyimini aylantirgan. Yalang'ochib aylantiryaptimi, demak odamlar bilgan, ha, demak bitta muhim kelyapti deb. Bu narsa zarbul masal bo'lib qolgan, nazirul uryan bo'lib. Bu narsa shundayki, haligi katta bir narsani, muhim bir xabarni xabar bergan odam, bu jiddiy bir narsa bo'layotgan bo'lsa, nazirul uryan deyiladi. Sabbahakum va massakum degani vasalakum fis subhi aw fil masa. Yo subuqda yetib keladi ular, yo kechqurunda yetib keladi. Tayyorgarliklaringni ko'ringlar. Rasululloh xuddi mana shu yusunda da'vat qilardilar. Chunki Rasululloh oxiratni ko'rib turgan odam uchun odamlarni bu ketishda siz faraz qiling, odamlar shu ketishda jarga tushib ketadi. To'da odam ketyapti jarga qarab. Nima deysiz o'sha paytda? Yugurasizmi, "Oy" deb baqirib, ovozingiz boricha baqirib, o'zingizni o'zib qolasiz o'sha paytda. Shu ketishda borib, hammasi qulab ketadi-ku. Rasululloh mana shunday ogohlantirar edilar. Sahihayda Anas roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan, Nabiy sallallohu alayhi vasallam
Xo'p, bir kuni chiqdilar xaroja hina zaqati shams quyosh nima bo'lgan paytda, ya'ni choshgoh bo'lgan paytda. Zaqo degani nima? Choshgoh nima quyosh moyil bo'lgan paytda, ya'ni tushlik bo'lgan paytda chiqdilarda peshinda o'qidilar. Ya'ni bu choshgoh deymiz, quyosh zaqo degani quyosh oqqan paytda, ha. Quyosh oqqan paytda peshin vaqt kirgan, ya'ni peshinda o'qidilar, salom berganlardan keyin minbarga chiqib qiyomatda zikr qildilar. Va zikr qildi, qiyomatdan oldingi bir katta katta ishlarini aytib o'tdilar. Keyin aytdilarki, kimda kim bir narsa haqida so'rashni yaxshi ko'rsa, u haqda so'rasin. Allohga qasamki, mendan nima haqda so'rasalaring, uni mana shu joyimda turib javob beraman dedilar. Anas aytadiki, odamlar shu paytda yig'inni ko'paytirib yubordi. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'ravoringlar deyishdi, ko'paytirdilar. Bir odam turib, meni boradigan joyim qayer dedi, ey Rasululloh deb so'rovdi, do'zax dedilar. O'ziga o'zi do'zaxni bashoratini oldi bu odam. Mana shunday bunday paytda ham odamda hikmat bo'lsa, so'raydigan narsani, foydali narsani so'rash kerak. Boradigan joyim qayerda emasdan, undan ko'ra boshqacha foydaroq narsani so'rash kerak edi. Imom Ahmadning musnadida kelgan Nu'man ibn Bashirdan annahu xotoba Rasululloh xutba qilib aytdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni xutba qilib mana bunday deyotganliklarini eshitdim. Anzartukumun nar, anzartukumun nar. Men sizlarni do'zaxdan ogohlantirdim, do'zaxdan ogohlantirdim deb, hattoki bir odam bozorda kana bisuqi la sami'ahu min maqami hada. Bozorda turadigan odam bo'lgan odam meni mana shu joyimdan turib eshitadigan bo'ldi. Ya'ni shunchalik, ya'ni bu o'sha tushuntirishda aytayaptiki, o'sha paytda bozorda masofasini eshitib turganlar bilganda, u bozordagi odam eshitardi mana shu gapni degani, shunchalik qattiq gapirganlar. Qala hatta waqa'at khamisatun kanat ala atiqihi inda rijlayhi. Rasulullohning yelkalaridagi chakmonlari deymizmi, khamisaligi yaktakka o'xshagan bir kiyimlari oyoqlarini tagiga, oyog'ini oldiga tushdi degan. Ya'ni shuncha qattiq ta'sirlanib gapirganlardan yelkasidagi kiyimi pastga tushib ketdi degan. Allohu alam, shu joyda to'xtaylik bo'lmasa, hali ma'nolar nima ekan, inshaalloh bu haftalik ko'p uzun gapiramiz inshaalloh bezinda. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين